Sirlonjonni xotirasini biz shu qadar to'qishtirib olamiz. O'rislardan eshitardim. Har kimni ham kuchugini bevaqt o'limdan Xudoni o'zi asrasin. So'yib ketmasin. Qassoblardan Xudo panoh aylasin. Sirlonjonlar uchun mana shu qadar ko'taramiz. Sirlonlarga bag'ishlangan qo'shig'imiz bor. Bir kuplet. Bir kuplet. Yangi albomimizdan joy olyapti. Xudo xolasa, ha, yaqinda chiqadi klipi. Kliplab qo'yapti. Shuni men alilaringizga hozir sizlar davralaringizni aytib beraman. Ma'qul kelsa, keyin televideniyaga uzatamiz-da. Mana boshlari hozir. Kulmay turasizlar, boqar. Sirlan nega ko'zing to'la yosh? Seni so'yib ketdi qaysi bag'ri tangosh? Oyog'ingga qo'yib yotay bosh. Sirlan nega ko'zing to'la yosh? Bu zamonning qassoblari bor. Kuchuklarni ko'ra olmaydigan. Sirlan nega ko'zing to'la yosh? Seni so'yib yedi qaysi bag'ri tosh? Oldik. Cho'qishtirmay olamiz, cho'qishtirmay. Sirlanni xotirasi. Xotirani to'qishtirmang, lekin to'g'ri.